Assalomu alaykum bizlarni kuzatuvchilarimiz. Bizlarning bugungi xizmatimiz O'zbekapda bo'lib o'tadi. Shohnoza akamizni Shukrona ayyomlari bilan, tug'ilgan kunlari bilan singlisi Shohzodaxon nomidan tabriklab keldik. Umrlari uzoq bo'lsin, ilohim ko'p yoshlarga kirsin. Bizlarni kuzatishda davom etinglar. Asl dekor jamoamiz sizlar uchun doim harakat. Assalomu alaykum, tabriklaymiz. Shukrona ayyomlari muborak bo'lsin. Aziz mehmonlar, xonadon sohibi, sohibalari, sulole vakillari, mana bugun Shohnoza akamizni Shukrona ayyomingiz ekan, 26 yoshingiz ekan, tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Shu singlingiz Shohzodaxon nomidan tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin, ilohim ko'p yoshlarga kirgaysizlar. Og'zi birchiliklaringiz yengilchilik bo'lsin, tabriklaymiz. Tilagim qalbingiz ko'rmasin ozod, har damda har lahza bo'lsin Xudoyor. Chin dildan qutlaymiz takror va takror tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Tabriklaymiz. Asl dekor jamoamiz nomidan sizni tabriklaymiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Yaxshi niyatlarni eshitamiz. Marhamat, chiroyli tilaklarni Anajonlarimiz marhamat. Tabriklayman doğulan günü bilen, Ilayim Batır bilen kuşak karıgay, oğlu kızını rahatını görge, Rena bilen yederler, sağ görge, hemmemizi baktığımıza. Şulan namından hem tabriklayman seni. Kuşak karıgay sağ Batır bilen. Hem benim evinde şunda yaxşı günler bola verge, izi yetişkeyim ana. Eshitamiz, yana chiroyli tilaklarni marhamat. Zo'rboz iman Botir bilan nang qarg'asin. Niyatimizdan niyatimga yetib erishib yurgansan mamam. Tabriklaymiz.
O'yinlarimiz bo'ladi. Ikkamiz bilan rasman shikolasma marhamat.